Har bir qarich yer oltinga teng. Farg'onaliklar buni yaxshi tushunishadi. Shu bois respublika dehqon xo'jaliklari va aholi tomorqa yerlaridan samarali foydalanishni tashkil etish, ilg'or tomorqachilar tajribalarini keng jamoatchilikka ommalashtirish maqsadida Oltiariq tumanida amaliy seminar bo'lib o'tdi. Ma'lumki, tomorqa nafaqat oila a'zolarining ehtiyojlarini qondirish, balki qo'shimcha daromad manbai hamdir. Tomorqasidan samarali foydalanayotgan oilaning dasturxoni doimo to'kin, turmushi farovon bo'ladi. Oltiariq tumanidagi yoshlik mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan seminar ham aynan ana shu mavzuga bag'ishlandi. Seminarda tuman hududidagi mahalla fuqarolar yig'inlari raislari, o'rinbosarlari va tomorqachilar qatnashdilar. Tadbir mahallaning tomorqachilaridan biri Yo'ldoshali Otabolayevlar xonadonida o'tkazildi. Seminarda Oltiariqda ko'rdikki, 3 marta, 4 marta hosil olishdi. Mana hozir joylarda o'rgatyapmiz. Bu kreditlar muhtaram yurtboshimiz mana bizda fermerlar kengashi tomonidan jamg'armamizdan 7%dan 14%lik kreditlarimiz bor. Bordoqchilik, pomidor, har bitta yo'nalish bo'yicha. Bu ham nima bu? Muhtaram yurtboshimizni mana tashriflaridan so'ng shu darajaga bir Farg'onamizga katta bir E'tibor berdilarki, mana Farg'onamiz endi bundan bag'iga faqat ishlashimiz kerak. Xonadonda 10 sotix yerda tomorqadan foydalaniladi. 4 ta issiqxona qurilgan. Hozirda pomidor va bodring ko'chatlari yetishtirilmoqda. 15 yildan beri issiqxona bilan shug'ullanamiz. Pomidor, bodring, bolgariski, hamma narsa nimaki issiqxonaga ekiladigan bo'lsa, ekib, parvarish qilib, pishirib, bozorga olib chiqib sotamiz. Keyin ko'chatchilik bilan ham shug'ullanamiz. Yoshlik mahallasiga tutash Uchtepa mahalla fuqarolar yig'ini hududida 90 bosta ekinlar ekib, yerdan samarali foydalanib kelayotgan oilalar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Tadbir ishtirokchilari Mirza Karimovlar xonadonida bo'lib, u yerdagi ishlar bilan ham yaqindan tanishdilar.